Mavzuni davom ettiramiz. Samarqand sammiti doirasida Eron Islom Respublikasining Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlat maqomini olish uchun majburiyatlari to'g'risidagi memorandum imzolandi. Hozir shu haqida. Eron Islom Respublikasining Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar maqomini olish uchun majburiyatlari to'g'risidagi memorandum imzolandi. Shanghay hamkorlik tashkiloti bosh kotibi Jan Ming bugun Eron uchun ham, tashkilot uchun ham muhim kun deya ta'kidladi. Eronning ishtirokchi davlatlar guruhiga kirishi Shanghay hamkorlik tashkilotini mustahkamlaydi. Memorandumda ko'zda tutilgan barcha majburiyatlar bajarilgach, Eron Islom Respublikasi Shanghay hamkorlik tashkilotining to'laqonli a'zosiga aylanadi. Eslatib o'tamiz, 2005-yilda Eron Shanghay hamkorlik tashkilotida kuzatuvchi davlat aylandi. Mamlakatning tashkilotga to'laqonli a'zoligiga kirish jarayoni 2021-yilda boshlangan. Memorandum imzolangandan keyin Eron Islom Respublikasi mazkur shartnomalarga ratifikatsiya qilib qo'shilishi shart. Agarda shu memorandumda ko'zda tutilgan barcha majburiyatlarni bajarsa, Eron Islom Respublikasiga to'laqonli a'zo bo'lish to'g'risidagi qarorni biz navbatdagi sammitida qabul qilishimiz mumkin. Navbatdagi sammit 2023-yilda Hindiston Respublikasida bo'lib o'tadi. Albatta, birinchi navbatda bu mana Samarqand sammitida biz yangi konsepsiyani, transport bog'liqligi to'g'risida konsepsiyani imzolaymiz. Eron tashkilotga qo'shilgandan keyin bu hujjatda, bu strategik ahamiyatiga ega hujjatga ishtirok etsa bo'ladi. Eron barcha a'zo davlatlar biladiki, bu birinchi transport koridorlaridan foydalanish imkoniyatini beradi. Shanghay hamkorlik tashkilotida xalqaro avtomobil tashuvlarini amalga oshirish to'g'risidagi bitim imzolangan. Eron tashkilotga to'laqonli a'zo bo'lgandan keyin albatta shu shartnomaga ham qo'shiladi. Qo'shilgandan keyin transport sohasidagi erishilgan kelishuvlarga katta hissa bo'ladi.